Sizga savolim bor. Deylik, 4 ta x ga 3 ta y ni qo'shsak, bo'lsin bizda 11. Xo'p, deylik 5 ta x dan ayiramiz 2 ta y ni, bo'lsin bizda 8. Va bu sistemani yeching. Bizlar ham bilamiz, usulni eski usullarimizni bilamiz. Yana qanaqa usullarda og'zaki yecha olasiz. Men sizlar bilan fikrlarimni bo'lishaman. Va siz mening tasavvurlarimni his qilsangiz, bu sistemalarni 2 sekundda og'zaki ishlay olasiz. Faqat ozgincha mashqi bor. Demak, men sizga buni og'zaki yechish sirini tasavvurlarimni bo'lishaman, shu tasavvurni siz ham his qiling. Ya'ni, shu yerda ko'rgan savollaringizni xotirangizda joylashtirib chiqing. Ya'ni tasavvur qiling. Savollarni ko'z oldingizda tasavvur qilishni boshlaysiz. Demak, birinchi bosqichda nima qilasiz? X, Y yozganingizdan keyin kasr chiziqlarni chizasiz. Bu tomon bizning tasavvurimiz. Tasavvurimizda demak boshlaysiz. Bu qismini bu qismiga ko'paytirasiz. Demak, 4 kara minus 2 bo'ladi sizda minus 8, 5 kara 3 bo'ladi sizda 15 va siz bunisidan bunisini ayirasiz. Doim bundan buni ko'paytmasdan ayirsangiz minus 23 bo'ladi. Bu tasavvuringizdan chiqqan minus 23 ni mahrajlariga yozasiz ikkalasining ham. Ikkinchi tasavvuringiz, keling shu sonni ikkinchi tasavvurda qayta tasavvurimizda 4, 3, 11, 5 minus 2 va 8 ni yozamizda, endi buning oxirini buning boshiga ko'paytiramiz 32, bunga buni ko'paytiramiz 55 va ayiramiz 32 dan 55 dan. Necha bo'ladi? Demak bizda 55 dan 32 ni ayirsak minus 23 chiqadi va uni minus 23 ni y ga yozasiz. Endi keyingi bosqichingizda 4, 5, 3, minus 2, 11, 8 degan sonlarni tasavvurimizda endi bunaqasidan boshlaymiz. Buni bunga ko'paytiramiz. Demak bizda bo'ladi minus 22, buni bunga ko'paytirasiz 24 va ayirasiz. Bizda natija minus 46. Demak shu tasavvurni miyada qilib olsak, bo'lamiz 2 bo'lamiz 1. Demak javob 2/1. Shu narsani tasavvur qilib olsak, biz sistemani og'zaki yecha olamiz. Omad.